Hukumat 20-noyabr kuni 2 marta Eurobondlarni jahon moliya bozoriga omadli joylashtira oldi. 10 yillik muddat bilan 555 million AQSh dollari va 3 yillik 2 trillion so'mlik Eurobondlar joylashtirildi. Boshlang'ich stavkalari mos ravishda 4.25% atrofida va 15.25% atrofida edi. Savdo yakunlari bo'yicha dollarda jalb etilgan Eurobond uchun 3.7% kupon hamda so'mdagi mablag'lar uchun 14.5% kupon belgilandi. Eurobond aslida nima? Sodroq aytganda bu qarz jalb etish uchun moliya bozorida ishlatiladigan instrument hisoblanadi. Birinchi marta O'zbekiston hukumati 1 milliard AQSh dollariga teng qiymatli suveren Eurobondlarni 2019 yil fevralda muomalaga kiritgandi. Bunda Eurobond mamlakatni dunyoga tanitish vositasi, investitsion loyihalarni moliyalash manbasi, barqaror iqtisodiy siyosat yuritish uchun zamin sifatida ko'rilgan. Bu gal Eurobondlar nega chiqarildi? Ushbu savolimizga Moliya vaziri o'rinbosari Odilbek Isoqov javob beradi. Demak, 2 marta xalqaro obligatsiyalarni chiqarishimiz bu albatta byudjet defitsitini qoplash uchun, ya'ni 2020-yilning va 2021-yilning boshidagi kutilayotgan byudjet defitsitini qoplash uchun biz mablag'larni jalb qilishimiz kerak bo'ldi. 750 million dollar ekvivalentida bo'ldi, ya'ni 555 million AQSh dollari va 2 trillion so'm. 747,5 million dollar atrofida mana shu summa bizni hozirgi demak byudjet bo'yicha hisob-kitoblarimizga to'g'ri keladi. Moliyachi ekspert Abdulla Abduqodirovga ko'ra, O'zbekiston hukumatining ayni qarori kutilmaganda yangiradi. O'zbek so'mi va AQSh dollarida nominatsiya qilingan davlat suveren obligatsiyalarini joylashtirishi bir qancha kutilmagan hol bo'ldi. Sababi shundaki, xalqaro moliya bozorida bir nechta mavhumliklar mavjud, chunki bugungi kunda COVID-19 pandemiyasining oqibatlari va uning iqtisodiyotga bo'lgan ta'siri haqida aniqlik mavjud emas. Amerikada bo'lgan saylovlar natijasi hali aniq rasmiy tasdiqlanmagan. Abduqodirovning aytishicha, mamlakat moliya vazirligi tomonidan milliy valyutada suveren obligatsiyalarni joylashtirishi juda katta gap. Ko'pgina mamlakatlarda davlat byudjetini ijro etish va iqtisodiy inqiroz yuz berishi taxminlari kuchayib bormoqda. Bu taxminlar albatta umumiy fondni juda yaxshi emasligidan dalolat berar edi. Erishilgan yutuq shundaki, investorlar o'zbek so'miga pul tikdi. Demakki, ular O'zbekiston iqtisodiyotiga, iqtisodiy siyosatiga, o'zbek so'mi almashuv kursining stabilligiga, eksport va import salohiyati balandligiga va boshqa bir necha omillarga ishonishadi. Bu ishonch meni hayratda qoldiradi, lekin faktni tan olish kerak. Bu pul tikkan investorlar bundan buyog'iga bizning iqtisodiyotimiz shaniga faqat yaxshi duolar o'qib o'tirishadi, deydi Abdulla Abduqodirov. Haqiqatda nega Eurobondlarning 2-transhi o'zbek milliy valyutasida, ya'ni so'mda amalga oshirildi? Investorlarni o'zbek so'mini qabul qilish uchun biz o'sha birinchi xalqaro obligatsiyalarimizni chiqargandan beri, ya'ni o'tgan yil fevraldan beri ishlab kelamiz. Doimo shu investorlar bilan birga ishlab, ularga har oy ma'lumotlar jo'natib, muhokamalar qilib, o'zbek so'miga ularning ishonchini oshirishga muvaffaq bo'ldik. Va nima uchun o'zbek so'mi? Nimaga? Chunki har bir davlat o'zini, demak, qarz portfelida milliy valyutani ulushini oshirish kerak. Chunki valyuta xatarlari degan narsa bor, ya'ni dollar kursini oshib ketishi bu yoki masalan o'sha xorijiy valyuta kursining oshib ketishi milliy valyutaga nisbatan ham, demak, qarzlar bo'yicha xarajatlarni oshib ketishiga olib keladi. Ham kelajakda ma'lum bir darajada qiyinchiliklar tug'diradi. Shu tufayli bu bizni o'zbek so'mida ko'proq kreditlar jalb qilishdan, jumladan xorijiy moliyaviy bozorlardan kreditlar jalb qilishimiz uchun birinchi qadam bo'ldi. Moliyachi Otabek Bakirovning yozishicha, bozordagi hozirgi holatdan va investorlarning riskka kirishi ehtiyotkorligi baribir yuqoriligicha qolayotganligidan kelib chiqilsa, joylashtiruv juda muvaffaqiyatli deb atash mumkin. Umid shuki, yevroobligatsiyalar joylashtiruvidan tushgan mablag'lar byudjet xarajatlarini qoplashga yo'naltiriladimi yoki tanlangan loyihalarni moliyalashtirishgami, yuqori darajadagi disiplina va samaradorlikka alohida e'tibor qaratiladi, deb yozadi u. Haqiqatan, O'zbekiston hukumati jahon moliya bozoriga 2 marta joylashtirayotgan mana shu yevrobondlardan kelgan va tushayotgan pullar nima maqsadlarda, qayerlarga sarflanadi? Demak, bu yerda 15 ta yangi maktab qurish, 3 ta yangi shifoxona qurish,
200 kilometrdan ortiq ichimlik suvi va demak kanalizatsiya tizimlarini barpo qilish, 300 kilometrga yaqin avtomobil yo'llarini qurish, ayniqsa Toshkent viloyatida va Qoraqalpog'iston Respublikasida. Undan tashqari demak ayollar va nogironligi bor ayollarga moliyaviy ko'mak berish, nima ayollar uchun o'zlarini bizneslarini boshlash uchun kreditlar berish va shu kabi maqsadlarda mana shu 2 trillion ishlatiladi. Endi uni qanchasi qancha ketadi, endi albatta buni hali vaqt ko'rsatadi, chunki ko'p loyihalar uchun texnik iqtisodiy asoslanuv qilinishi kerak, tender o'tkazilishi kerak va shu jarayonda albatta biz mana shu loyihalar amalga oshgandan keyin shu 2 trillion qanday ishlatilganligi haqida biz hisobotni chiqarib, shuni chop etamiz. Dollarda jalb etilgan qarzlar bu endi byudjet defitsitini moliyalashtirish uchun bu yil, keyingi yil byudjet defitsitini moliyalashtirish uchun va hamda ipotekani rivojlantirish uchun Moliya vazirligi tomonidan banklarga depozitlar qo'yilyapti. Sizning bu bo'yicha fikr va mulohazalaringiz qanday? Munosabatlaringizni izohlarda qoldiring. Yangiliklarni kunuzda kuzatishda davom eting.